Shunchalar ishbilarmonsiz-ki, o'zingizga, ota-onangizga yoki bo'lmasa biznesingizga qandaydir tovar yo mahsulot kerak bo'lsa, yer tagidan bo'lsa ham topasiz. O'zbekistonning bir chekkasidan bo'lsa ham, onlayn bo'lsa ham topa olasiz. Lekin ba'zida shu onlayn olgan tovarlarimizda uni olib kelish yo yetkazib berishda bir qancha muammolarga duch kelganmiz. Men o'zim shaxsan guvoh bo'lganman. Tadbirkor akalarimiz, biznes bilan shug'ullanadigan opalar, singillarimiz sizlar uchun O'zbekistonda hozirgi kunga qadar 180 dan ziyod filiallarni ochib ulgurgan va bu davr oralig'ida sifatli va ishonchli xizmat ko'rsatib, xalq ishonchiga kirgan xalqaro O'zbekiston miqyosidagi pochta xizmati endi Bag'dodda. Hozir birgalikda sizlar bilan birgalikda kirib, ushbu xizmat bo'yicha batafsil ma'lumotlar. Assalomu alaykum. Ishga yaxshimisiz? Aka, shu yerda ishlaysiz-a? Aka, shu BTS pochta xizmatlaringdan shu bilmaganlarga, misol uchun endi ko'rib turganlarga bir qisqacha qilib o'zingiz professional mutaxassis sifatida bir ma'lumot bera olasizmi? Shu taqo'sayman. Aka, bu o'zi BTS tashkilotlari, BTS pochta xizmatlaring o'zi nima? Nomi nima? Qanday xizmatlarni o'z ichiga oladi? Bizni BTS tashkilotimizda yoyilmasi Business Transfer System 2009-yil tashkil topgan, 16 yillik tajribaga ega pochta xizmati. Hozir 180 dan ortiq filiallarimiz bor. Zo'r. 180 dan ortiq filialda xizmat ko'rsatilyapti. Endi qarang. Endi kuzatuvchilarimizga ko'proq sizlarda sifat, qancha vaqt yetkazib berishlaring, narxlari muhim. Shuning uchun bizga aytsangiz, mana deylik, misol uchun primerni aytaverasiz-da. Telefon oldim, Toshkentdan oldim deylik, Malika bozoridan telefon oldim. Misol uchun primerdan misol necha kunga yetib keladi va necha pulga yetib keladi o'rtacha hisobda? Bizda bir kun yetib keladi Toshkentdan. Toshkent, Farg'ona viloyati, Namangan, Andijondan bir kun yetib keladi. Primer narxi 25 ming so'mga yetib keladi. O'rtacha 25 ming so'm bilan bir kun, ikki kun u yog'i bu yog'i chiqsa arziydigan vaqt, lekin eng asosiysi litsenziyali, hujjatli, kafolatlangan, misol uchun xizmat ko'rsatish juda a'lo darajada ko'rsatiladi. Ba'zida yo'llarda tovarlarimizni berib yuborganmiz, muammolarga duch kelgan. Endi bu narsalar menimcha butkul bartaraf etiladi. Qarang. Endi sizga aytib, bir kunda sir bo'lmasa qancha mijozga o'rtacha xizmat ko'rsatasizlar? Mana shu o'zimizni Bag'dod yo'nalishi bo'yicha. Bag'dodda endi hozir ochilganimiz 2 oy bo'lganiga qaramay, o'rtacha 50 ta odamga xizmat ko'rsatamiz. O'rtacha 2 oyda bu juda ham zo'r natija. Endi hozircha 180 dan ziyod filialni hammasi ko'paytiradigan bo'lsa, haqiqatan xalq ishonchini oqlagan yo'nalishda ekan. Shaxsan o'zimizni ham ishimiz tushgan bu narsaga juda ham mamnun bo'lganmiz. Qarang, yana asosiy savollardan biri tadbirkor, ishlab chiqaruvchisi bor. Qandaydir mahsulotni onlayn orqali bir vohaga sotdi deylik. Endi uni sizni mana shu ofislaringga olib kelib berish kerakmi? Yo sizlarda bir qandaydir xizmatlar bormi? Uyiga borib, uyida o'sha tadbirkorni o'z qo'li bilan rasmiylashtirib jo'natib yuborishdi. Bizdan kuryerlik xizmatimiz bor. Bizdan uyidan olib ketib, ofisimizga yoki u mijozni uyigacha yetkazib berish xizmatimiz ham bor. Zo'r. Eng asosiysi men eshitganim, mijoz misol uchun sotuvchi mahsulotni jo'natib yuborgandan keyin xohlasin to'lovini sotuvchi qilsin, xohlasin sotib oluvchi qilsin. Manzilga yetib olgandan keyin, haqiqatan mahsulotni ko'rgandan keyin sotuvchi to'lov qilib olishi mumkin. Eng asosiysi, akalar, mahsulot yetib kelganda telefoningizga SMS kelar ekan. Hoji aka, narsangiz keldi, olib keting deb hamma yo'nalish xabar beradi. Hamma biznes turini, hamma xizmat ko'rsatishda o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. Sizlarda qandaydir belgilangan xizmat ko'rsatilmaydigan tovarlar bormi? Bizda pul mahsulotlari mumkin emas. Ichkilik, tamaki, o'tkir tig'li va tez alanga oluvchi mahsulotlar mumkin emas. Zo'r. Xalqqa bo'layotgan xizmatlaringga charchamanglar. Bir kunda minglab, millionlab odamlarni uzoqdan yaqin qilishda, xizmat ko'rsatishda davomiy bo'lsin. Salomat bo'ling. Rahmat. Hurmatli kuzatuvchilar, hozir sizlarga shu Bag'doddagi ofisimizning asosiy manzilini to'liq tushuntirib beraman kerak. Mana manzili Qo'qondan kelishda katta Bag'dodga kirishda katta kuruy bor. Kuruyni oldida mana bu yoqqa Bag'dodga kirish. Hurmatli kuzatuvchilar, biz qilgan kontentimiz, manfaatli debyut kontentimiz sizlar uchun manfaatli bo'lgan bo'lsa, pastda obuna bo'lish tugmasiga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Like bosgan qo'llaring Ka'batullohni tavof qilish, ota-onangizni, yaqinlaringizni yelkangizda emas, boshlaringizda ko'tarib tavof qilish nasib qilsin. Bosasizlar.